Assalomu alaykum aziz talabalar. Jizzax Politexnika instituti O'zbekiston tarix va ijtimoiy fanlar kafedrasi assistenti Anarboyev Jahongirning dinshunoslik fanidan ma'ruzasi. Birinchi mavzu. Dinshunoslik faniga kirish. Quyida rejalar mavjud. Foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati. Tayanch atamalar. Ana endi ma'ruzamizni boshlaymiz. O'zbekiston mustaqillikka erishgandan so'ng dinga yangicha qarash va munosabat bildirish imkoniyati tug'ildi. Natijada nisbatan yangi bo'lgan dinshunoslik fani vujudga keldi. Bu fan ilgargi ateizmdan farqli o'laroq dindan tanqid qilish, uni jamiyatdan yo'qotish maqsadida emas, balki unga milliy ma'naviyatning bir bo'lagi sifatida yondashib, uni xolisona o'rganishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi. Mustaqillik ijtimoiy hayotning barcha sohalarida, jumladan ma'naviy hayotdagi yangilanish jarayoni va tub o'zgarishlar davrini boshlab berdi. Dinga bo'lgan munosabat ijobiy tomonga o'zgardi. Sobiq Sovet tizimining dinga ateistik hujumkorlik siyosatiga barham berildi. Vijdon erkinligi qonun orqali kafolatlandi. O'zbekiston rahbariyati mustaqillikning birinchi kunlaridanoq dinning jamiyat hayotidagi muhim o'rniga muvofiq buyuk ajdodlarimiz tomonidan yaratilgan qadriyatlarni qayta tiklash asosida aniq va prinsipal chora-tadbirlar ko'ra boshladi. Davlatning dinga yangicha munosabati inson e'tiqodsiz yashay olmaydi degan aniq ishonch asosida belgilandi. Bu tamoyil hozirgi kunga kelib, Alloh qalbimizda, yuragimizda so'zlarida o'z ifodasini topmoqda. Mustaqillikka erishish orqali biz unutilib borilayotgan qadriyatlarimizni, tilimizni, dinimizni qayta tikladik. Ushbu slaydda mustaqilligimizdan oldingi, ya'ni kommunistik mafkura hukmronlik qilgan davr bilan mustaqillikdan keyingi davrni taqqoslash orqali yuqoridagi fikrimizni izohlashimiz mumkin. Karl Marx va Friedrich Engels tomonidan ishlab chiqilgan, keyinchalik rus yetakchilari tomonidan qo'llab-quvvatlanilgan bazis ustiga qurilgan ustqotma tezisi orqali fikrimizni isbotlashga harakat qilib ko'ramiz. Ushbu slaydga e'tiborimizni qarataylik. Sizlarda yaxshi tasavvur va tushuncha hosil bo'lishi uchun ushbu chizmani chizdik. Yuqori qismini, demak, hukmron sinf vakillari joylashgan hudud deb hisoblaylik. Quyi qismi, demak, ishchilar sinfi. Hukmron sinf quyi sinf vakillarini boshqara olishni osonlashtirish uchun, so'zsiz ularni o'ziga bo'ysundirish uchun bir qancha harakat va g'oyalarni amalga oshirishga harakat qilishgan. Masal sifatida tarixni materialistik anglash g'oyasini olishimiz mumkin. Moddiyatni birinchi o'ringa qo'yishgan. Inson to'q va boy yashashi uchun mehnat qilish kerak. Tarix din insonlarni chalg'itadi deb hisoblashgan. Biroq bu g'oyalar o'zini oqlamadi. Inkor etildi. Har bitta ishchi ulkan mexanizmning oddiy bir muruvvatiga qiyoslash bu antigumanizm edi. Mustaqillikka erishganimizdan so'ng yangi vatan uchun yangicha g'oya va normalar vujudga keldi. Qonun bu hammamiz uchun barobar hisoblangan qat'iy normalardan tashkil topgan tizim bo'lgani qatorida din ham insonlarga axloq-odob normalarini belgilab beradigan muhim vosita hisoblanadi. Din bizning ma'naviyatimizni mustahkamlaydi, ruhiyatimizni poklaydi. Eski ateizm fani o'rnini din tarixi, dinshunoslik kabi fanlar egalladi. Vijdon erkinligi va dinning tashkilotlari to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Undan tashqari qonun, jinoyat, fuqarolik, oila kodekslaridagi din va vijdon erkinligi haqidagi ko'rsatmalar, qoidalar mavjud. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 61-moddasi. Dinning tashkilotlari va birlashmalar davlatdan ajratilgan hamda qonun oldida tengdirlar. Davlat dinning birlashmalarining faoliyatiga aralashmaydi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 31-moddasi. Hamma uchun vijdon erkinligi kafolatlanadi. Har bir inson xohlagan dinga e'tiqod qilishi yoki hech qaysi dinga e'tiqod qilmaslik huquqiga ega. Diniy qarashlarni majburan singdirishga yo'l qo'yilmaydi. Dinshunoslik fanining vazifalari. Dinning jamiyatdagi ijtimoiy, ma'naviy, ruhiy ta'siri haqida bilimlar berish. Ibtidoiy diniy tasavvurlar milliy va jahon dinlari ta'limotlari haqida ma'lumot berish. Dinning mohiyati va uning kishilik jamiyati taraqqiyotidagi turli tarixiy bosqichlarida tutgan mavqei haqida tushuncha berish. Jamiyatni ma'naviy jihatdan kamol toptirishda dinning qadriyatlarining ahamiyatini yoritish.
dünyaviy davlat va dinning o'zaro munosabatlarini yoritib berish, dinni aqida parastlik, ekstremizm va fanatizm kabi salbiy illatlar mohiyatini yoritish va ularga qarshi g'oyaviy immunitetni shakllantirish. O'zbekiston Respublikasida dinga nisbatan munosabatning tubdan o'zgarganligi, xususan islom dini qadriyatlarini tiklash yo'lida qilinayotgan ishlar haqida keng tasavvur hosil qilish. Din so'ziga qisqacha izoh berib ketamiz. Din tabiat, jamiyat, inson va uning ongi, yashashdan maqsadi hamda taqdiri, insoniyatning bevosita qurshab olgan atrof muhitdan tashqarida bo'lgan, uni yaratgan, ayni zamonda insonlarga to'g'ri, haqiqiy, odil hayot yo'lini ko'rsatadigan ilohiy qudratga ishonch va ishonishni ifoda etadigan maslak, qarash, ta'limotdir. Dinning jamiyatda bajaradigan ijtimoiy, ma'naviy, ruhiy vazifalarga quyidagilar kiradi. Birinchisi, har bir din o'z e'tiqod qiluvchilari uchun to'ldiruvchilik, tasalli beruvchilik, ya'ni kompensatorlik vazifasini bajaradi. Masalan, islom dinida har bir musulmon dunyoda erishmagan moddiy yoki ruhiy orzu-istaklarga oxiratda erishishga ishongan holda yashaydilar. Ana endi ikkinchi vazifasi. Din o'z ta'limot tizimini vujudga keltirgach, o'zga e'tiqod qiluvchilar jamoasini shu ta'limot doirasida saqlashga harakat qilgan va hozir ham shunday. Bu dinning birlashtiruvchilik, ya'ni integratorlik vazifasi deb ataladi. Misol sifatida, yahudiylikda mazkur din vakillari bir mafkura atrofida bir millat va yagona maslak egalari bo'lib, yagona xudo Yahvening sevimli bandalari ekanligi uqtiriladi. 3-chi vazifasi. Har bir din o'z qavmlari turmushini tartibga solib, nazorat qiluvchilik, ya'ni regulyatorlik vazifasini bajaradi. Dinlar o'z urf-odatlari, marosim va bayramlarining qavmlari tomonidan o'z vaqtida qat'iy tartibda amal qilinishini shart qilib qo'yadi. Misol sifatida, islomda kuniga 5 mahal namoz o'qilishi, har hafta juma namozini jami masjidlarda ado etish va hokazolar misol bo'la oladi. 4-chi vazifasi. Din aloqa bog'lashlik, kommunikativlik vazifasini ham bajaradi. Ya'ni har bir din o'z qavmlarining birligi, turli dindagi kishilarning o'zaro aloqalari, o'zaro huquq va burchlarining borligi, urf-odat va ibodatlarni jamoa bo'lib bajarilishi lozimligi nazarda tutiladi. 5-chi. Din qonuniylashtiruvchilik, ya'ni legitimlovchilik funksiyasini ham bajaradi. Dinning bu funksiyasini nazariyasini amerikalik sotsiolog Persons ishlab chiqqan. Uning fikricha, har qanday ijtimoiy tizim muayyan cheklovlarsiz mavjud bo'la olmaydi. Buning uchun u qonun darajasiga ko'tarilgan axloq normalarini ishlab chiqish kerak. Din bunday normalarni qonuniylashtiribgina qolmay, ularga bo'lgan munosabatni belgilab beradi deb aytadi. Dinning 6-chi vazifasi. Din vazifalarining falsafiy nazariy jihatlari mavjud. Bu insonga yashashdan maqsad, hayot mazmuni, dorul fano va dorul baqo, dunyo masalalariga o'z munosabatlarini bildirib turishdan iboratdir. Ko'pchilik talabalar dinning qonuniylashtiruvchilik, ya'ni legitimlovchilik funksiyasi haqida kengroq tushuntirib berishimni so'rashadi. Qonuniylashtiruvchilik funksiyasini tushuntirib berishda mashhur psixanaliz, faylasuf, olim Sigmund Freudning nazariyasining markazida turuvchi yumaloq shakldan foydalanib izohlasak, o'ylaymanki, sizda yaxshi tushuncha hosil bo'ladi. Ushbu slayddagi yumaloq shaklni Freud 3ga bo'lib oladi. Yuqori qismi ego qismi, o'rta qismi id qismi va quyi qismi super ego qismi. Keling, eng yuqori qismini komillik, yetuklik deb hisoblaylik. Mana bu qismini, ego qismini. Quyi qismini insonning ichki yashirin istak, xohish, mayllari joylashgan hudud deb hisoblaylik. O'rta qismi, ya'ni id qismi, jamiyat tomonidan o'rnatilgan tartib, intizom, normalar yig'indisi deb hisoblaylik. Biz o'rganayotgan din ham ushbu o'rta qismda joylashgan. Xuddi qozonni qopqoqdek pastki qismini jilovlab turadi. Ana endi mavzuni yoritish jarayonida idealist Platonning quyosh bilan analogiyasi xayolimga keldi. Uning so'zlariga ko'ra, quyosh butun olamga nurini birdek taratganidek, din ham hamma uchun bir xil va barobardir. Faqat undan oziqa olish insonni o'ziga bog'liq.
Keling endi zamonaviy hayotga bir nazar solaylik. Tanidingizmi? Ushbu slaydimizdan butun dunyoga mashhur Apple brendi asoschisi Steve Jobs surati aks etgan. Bu milliarder xavfli kasallik tufayli vafot etgan. Steve Jobs hayoti faoliyatiga atab yozuvchi Walter Isaacson kitob yozgan. Dunyoga mashhur milliarder rak kasaliga chalingandan so'ng dinlardan xotirjamlik topishga harakat qilgan ekan. Ba'zi manbalarda u buddizmning zen yo'nalishi bilan ham shug'ullanganligi haqidagi ma'lumotlar uchraydi. Nima uchun? Ehtimol uni qiynayotgan tushkunlik kayfiyatidan qutulish uchundir. Kitobning 29-betida ham bu haqida keltirib o'tilgan. Yana bir sayyoramizning fantastik odamlardan biri sifatida tanilgan Elon Musk ham o'zining sunniy intellekt haqidagi ma'ruzasida din ahamiyati haqida o'z fikrlarini bildirib o'tgan. Xususan, Xudo mukammal, din ruhiyatimizni poklaydi. Biz yaratmoqchi bo'lgan sunniy intellekt prototipi xudolardek hamma muammolarning yechimini topib bera olmasa ham, lekin insoniyat javob topolmagan ko'plab savollarga javob topishi mumkin, deb aytib o'tgan. Shuning bilan darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.